Mana bu fasadda trendga kirib ketganining sababi azizlar, shunaqa udarlar bo'lib, fasadingizga mabodo zarar yetadigan bo'lsa, buni bir pasda shu singan joyini qaytarib almashtirib qo'ysa bo'ladi. Va e'tibor beringlar, bu yer shiroka blok. Xullas, g'isht urasiz, reka to'qib bu fasadni tayyor holatga keltirib qo'ysangiz bo'ladi va qishda ham, yozda ham, yomg'ir yog'sa ham, do'l yog'sa ham fasadingizni bitkizib qo'ysangiz bo'ladi. Mana e'tibor berayotgan bo'lsanglar, singani ham bilingani yo'q, ya'ni bir pasda buni to'g'rilab qo'yishdi. Xullas, bu fasadli plita bo'ladi. Biz Gold Clinker korxonasiga yetib kelganmiz. Bu yerdan sizlar 50 dan ortiq mana shunaqangi turdagi fasadli plitalarni ishlab chiqarsanglar bo'ladi. Gold Clinkerga yetib kelganmiz. Gold Clinkerda shunaqa qoliplardan 50 xildan ortiq turdagilari bor. Ya'ni mana shu yerdan xohlaganingizni, fasoningizni tanlaysiz, shuni qolipini olib ketib, o'zingizni shahringizda, o'zingiz davlatingizda bemalol ishlab chiqarish yo'lga qo'ysangiz bo'ladi. Buni minimalni sizlar 5000 dollar bilan boshlab yo'lga qo'ysanglar bo'ladi. Telefon raqamlari pastda bo'ladi, aloqaga chiqishingiz mumkin. O'rgatib qo'yish mutlaqo bepul ekan. Ya'ni qolip olsangiz, yotoq joyi ham o'rgatib qo'yish ham mutlaqo bepul bo'lar ekan.